Hech kim ko'rmayapti degan umiddaman. Birozga qarzga olib turaman. Menga 3 ta 4 ta mexanizmlar kerak bo'lib qoldi. Sendan, sendan, biroz sendan. Xo'p. To'xta. Uni oxirida nima bor o'zi? Demak, gullar, bo'yoqlar, har xil narsalar, disklar. Bo'ldimi? Qanaqasiga? Ana. Mana u. Lekin bu nima? Bu qanaqadir mexanizmmi? Mayli. Bundan bitta olaman. Bo'ldi, yetarli. Xo'sh, yangi mexanizmni sinab ko'rish vaqti keldi. Xo'sh, nima bo'ldi bu endi? Men biror nima yozishim kerakmi? Boshla. Qani? Nimaga boshlamading? Yoki men biror nima xato qildimmi? Yoki u xatomi? Buzilganmisan? Voy! Bu axir instruksiya. Ha, instruksiya. Qani? Demak, xo'p. Aha. Ha, unga tugma ham kerak ekan. Mana. Xo'sh. Qani? Boshla. O, zo'r-ku. Xo'sh, agar mana bunday qilsak-chi, qani? Zo'r. Endi uni ustiga tort. Qani? Xo'p, yaxshi. Endi narsalarni yo'qotish uchun havodan foydalanamiz. Menga qiziq, agar nima bo'ladi mana buni qo'ysak. Xo'p. Biron yo'lni qimirlatchi. Aha, agar mana bunday qilsak-chi? Xo'p. Men animatorman. Dunyodagi eng zo'r prankka tayyor turing, Menga do'stlar. ko'proq ma'nolardan kerak Endi bo'ladi. esa Kung Fu Panda haqida tinglang afsona. Keng dunyo atrofda. O, tekin ovqat. Zo'r-u. Bir bo'lagini olsam hech kim qarshi bo'lmas. Oy. Qani? Ha, mana ekan. Qani? Iya, qayoqqa? Men chiqib qoldimmi yoki u chiqyaptimi? Voy. Qani? Ha. Qani? Bu yoqqa kel. Iya. Salom. O, axir bu meni tort. Ha, mayli, yaxshi. Kamon o'q. Men nima haligi tushunarli. Hozir unib ko'raman. O, men uddaladim. Iya. Men uni bosishim kerakmi? Vo, ajoyib. Iya. Ha! Salom. Men bilgandim. Nima qilyapsan? Shularni shu qildimi? Degan narsani o'ylayapsan? Mana shu вообще mazali-da. Yo'q. Yeb ko'rmaysanmi? Yo'q, yo'q, kerak emas. O'zing bilasan. Iya. Salom bolalar. Yaqinroq kelinglar. Bo'pti, yaxshi. Mana qaranglar. Bo'sha. Xo'p. Abadayni shabadayni. Hop, Yo'q, to'g'ri. hozir. U ajoyib, mana Yaxshi, yomon emas. Mana qaranglar, yana bo'sha. Jizi yo'q. Paydo bo'lgani quyonlari. Yo'q. Ajoyib, barakalla. Xo'p, mana shunday. Bunga bu, mana bunday. Endi bundan ham pirog'iga tayyor bo'ling. Zombi aylangani. Bo'ldi, boplading, молодец. Hop. Chaqmoq! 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 Fireball. Oy, barakalla. Men umuman ulgurmayapman, umuman ulgurmayapman, umuman ulgurmayapman. Qani? Voy. Ey, yo'q, nima bo'ldi? Voy. Buni olib tashlash kerak zudlik bilan. Ey, yo'q. Virus tarqalyapti. Yo'q. Ey, xudo nima? Hozir, iya, endi nima qilasan? Voy, nima? Iya. Voy. Nima? Buni qanday qilyapsan? Voy, yo'q. Meni tushar. Ko'k, to'xta. Nima bo'lyapti? Hozir kelaman. Bilmadim. Ey, Nima nima bo'lyapti? Yo'qotish kerak, Xudo. ozroq. Xo'p, mayli. Menda bitta qo'ya bor. Bu ish berish kerak. Nima? Minecraft Qo'ylar? buzildi va endi hech qachon Bunisini buzib ko'raychi. Bu katta ekran. Nima, yomg'irmi? Ey, menimcha bu bunaqa bo'lishi kerak emas edi. Bu nima? Qo'ymi? Bu To'xla, holat to'xla, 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 Nima yo'qot, bo'ldi? yo'qot, to'xla, Yordam to'xla, beraymi? to'xla. Wow. To'xtar, yordam ber. Oy. Yo'q, yo'q. Yo'qol, yo'qol. Meni kechir. Ey xudo. Bu nima? Nima? Yuradigan kemadagi kitob yoki bu nima? Sondiq. Qo'ylar, Mix Animal. Salom To'qsariq. Biz bu yerda birozgina mexanizmlashtirdik. Ey yo'q. Menimcha nima bo'lyapti? Voy, gravitatsiya qani? Narsa bo'lyapti. U oldin bo'lganmidi o'zi? Menga tulyaptimi yoki ekran kattalashdimi? Do'stlar, menimcha bizga перезагрузка kerak. To'g'ri Yoki aytasan, restart. yuqoridan yordam Men ber. o'zimni qanaqadir g'alati his qilyapman. Ha, Buni hozir o'zim to'xtar, qilishga bizni harakat qutqar. qilaman. Qani? Mana Restart bormidi o'zi sendan? Bizni qutqar. Vau. Ish berdi. Ey xudo. Qayerda Hamma paydo yaxshi bo'lganimizni bo'lganimizni qaranglar. Bu hech ham qiyomat qo'yini Sariq, emas edi. nima qilishing kerakligini bilasan, a? Ha, albatta, bo'lmasamchi. Balki biz Sariq. Xo'sh, alvido komandali blok. Buni guvohi bo'lish naqadar yoqimli. Ey, to'xsariq. Endi bu yerga Ehtiyot bo'l. aralashmay tur. Bu yerni esa qurib qo'yish kerak. Endi Ana. deraza uchun tirqish, derazani Vau, o'zi. zo'r. Itak. Tezroq qursanglar, men sizlarga qarab qurash kerak demak. Demak, Endi bu tomoniga bu yog'i bo'sh bo'lib qolibdimi? Xo'p, bu yerga ham deraza va oynaklar kerak. Qani chiqyapti, sariq. Ajoyib. Mig'illamagin ko'k. Ishing bo'lmasa. Yo'q, rostdan ishni boshlaganimizdan beri mig'illayapsan. Senga baribir emasmi? Qarab tur, to'xsariq. Xo'sh. Xuddi qo'shiq o'xshab eshitildi, a? Rostdan. Faqat yomon gap Bu yerga yana Biron marta ustunlar, bu yerga yana ustunlar. Men hammasini eshityapman ko'k. Eshitma. Ey, ko'ng, bo'ldi qilish. O'zi birinchi boshladi. Bu yerga. Bu nima? Axir bu qanday bedodlik? Axir meni uyim bitmay qoladi-ku. Buni hoziroq ko'zdan yo'qotish kerak. Voy, to'xsariq. To'xta! Nima? Bizni uyimiz. Sen o'zing buzyapsan. Bu meni uyim. Uyingni meni uyimni tagiga qurmasliging kerak edi. Shunaqa degan Nima bo'lyapti? Sariq? Uyimga tegmagin. Yo'qot uyini. Uyimga Tegmagin deyapman. Bolalar, Uyini boshqa joyga qur deyapman. Buzma. Xohlasan, buzma. Xohlasan, buzma. Urushasanmi? Ey, sekin. Yashil, qo'y. Yur, yaxshisi qurishda davom etamiz. Yur, yura qol. Uyini ol deyapman. Buzma! Ey, bu nima qilganing? Ana shunaqami? Ha, urushasanmi? Давай, kel. Mana senga. Mana Ey, senga. Sariq, lekin biz nimaga urushyapmiz? Seni. Ey, yo'q, biznikilar urushyapti. Hozir men ularga ko'rsatib qo'yaman. Qo'shimcha kuch. Ana ikov, ana ikov urishyapti. Borib narigi ikkovini olib chiqar. Yo'q, kel. Wow. Nima edi Vau, bu? u bizni qutqardi. Nima bo'lsa Zo'r, yo'q, zo'r. narsa ekan. Endi esa tinchgina uyimni qurishda davom etishim Ha, mumkin. to'g'ri bo'lmasam-chi? Baboyjon. Dinamit, Yo'q, yo'q. yo'q. Zaharni zahar kesar, mexanizmga mexanizm. To'xta, reja bo'yicha davom etamiz. Mana. Ey, yo'q, Xo'sh, sariq qani ekan? mexanizmlari. Hozir men senga ko'rsatib qo'yaman. Reja bor. To'xta, buzma. Mana senga. Ey, sekin. Mana senga, mana, mana. Ha, mana. Ber bu yoqqa. Meniki. Qani давай, qorli golemlar armiyasi. В атаку! Jonga tegishdi. Keldim va senga sovg'am bor. Mana senga. Uyimga tegma. Uni qachon olganimni bilasanmi? Biroz kutamiz, biroz kutamiz. Bu rostdan ish beradimi? Sinab ko'r. O'lib ketmasam bo'ldi. Mana ko'rib qo'y. Vau! Ish berdi. To'sariq tamom bo'ldim deya. Xo'p, demak, boshlashim ham mumkin. Ey osiy banda. Sen kimsan? O'qiyapsanmi? Sizlar kimsiz? Biz qadimgi ruhlarmiz, seni qarg'ish Iltimos, o'zi. tinch qo'yinglar. Endi bu yerga ikkinchi Demak, qadimgi ruhlarding. To'xta, bu o'tni ovozimi yoki sen hali meni bilmabsan? Yashil! Lekin Yashil. Yashil. Do'stim, meni kechir. Men o'g'lamagandim-ku axir. Do'stim. Vau. Menga nima bo'ldi? Men birdaniga kuchli og'riq sezdim va shu yerda paydo bo'ldim. Narsalarim qani? Hmm. Men Men qaytadan tug'ildimmi? Ha. Menimcha rostdan ham shunday bo'lsa kerak. Do'stlarim qani? Bolalar? U yaxshi odam edi. Yashil, meni kechirasan degan umiddaman. Seni esa Xudoni o'zi kechirsin. Bilasanmi, Yashil, sen oramizda boshqacha eding. Sen Salom! Xudo, arvoh, Ey, yo'qol, arvoh! Ey, Xudo! Qo'ydik. Naqadar mazali tort va uni bitta o'zi mazza qilib Ivan. O'rtasi eng shirini. Oxirgisi bo'lsa. Salom! Ha, salom, Yashil. Bu nima? Bu haligi tort. Yeysanmi? Ha. Unda uni sen uchun mana shu yerda qoldiraman. Rahmat. O'zimga boshqa tayyorlashim Ko'rinishdan shiringa o'xshayapti. Shakar. Yomon emas. Bo'ldi. Zo'ru. Meni tortim. Ahvoling yaxshimi, Ko'k? Ha, yaxshi. Seningcha u qayerdan kelgan bo'lishi mumkin? Bilmadim, tepadan tushdi-yu. U aniq mana shu papkadan tushgan, chunki uni oldida piksellar ham uchyapti. Qani? Faylga. Nimaga sakrab kiramiz, o'rmalab chiqamiz? Bu endi qanaqadir tabiat xatosi. Kompyuter tabiat xatosi. Bu nima? Qanaqadir portalmi? Bilasanmi, ko'rinishidan shunga o'xshayapti. Qayoqqa ketding, ey? Ko'ramiz. Bu yerda esa kim ikkinchi bo'lib kirsa, birinchi bo'lib chiqadi. Qiziq. Qiziq va g'alati. Mana ular qayerdan kelishgan ekan? Bilasanmi, bu yer menga nimagadir yoqmayapti. Bu yer juda ham keng bo'lishiga qaramasdan, xuddi torga o'xshab tuyulyapti. Qo'y, ehtiyot bo'l. Bu yerda osmon yo'q ekan. Iya. Demak, ular urushmoqchi emas ekanda. Bu qanaqa ruda ekan? Ularga tegmaganimiz ma'quldir. Qo'ysangchi. Bu qiziq narsaga o'xshayapti. Qani? Vau. Qara, oyna sinig'i. Bu ajoyib-ku. Ko'proq olamiz. Kerak bo'lib qoladi. Iya, nima qilib qo'yding? Ey, yo'q. Nima? Ey, yo'q, unga tegma.